Hammaga salom, sizlar bilan Vildor O'rtoqlar. Bugungi videoda biz Telegramda juda ham ko'pchilikda muammo bo'yotgan narsa, ya'ni de Telegramga nima uchun kod kelmayapti. Aynan o'rtoqlar, bugungi videomiz shu haqida bo'ladi va video davomida shu muammoni yechimini ko'rsataman. Undan oldin esa o'rtoqlar, videoga like bosinglar, kanalimga obuna bo'linglar. Demak o'rtoqlar, biz videoni boshladik. Demak o'rtoqlar, eng avvalo qaysi Telegramga kod kelyapti? Sizlarga shuni ko'rsatib o'tib ketay. Undan oldin esa o'rtoqlar, biz Telegram Play Market kira olamiz va qidiruvga Telegram deb yozamiz. Va bizga har xil Telegram messenjerlarni taqdim etadi Play Market. Va qaysi biri ishlaydi, qaysiga kod keladi? Mandan juda ham ko'pchilik so'rashdi. Telegram lechkam to'lib ketdi o'rtoqlar, shu savol bo'yicha bitta video bilan sizlarga javob berishga harakat qildim. Bu video orqali albatta. Telegram rasmiysi, mana bu bilsanglar, bunga kod keladi, faqatgina 50% keladi. Ko'pchilikda kelmayapti ekan. Ikkinchisi plusda ham 50%. Grab messengerda o'zi kelmayapti. Kelmayapti desa ham bo'ladi bunga. Telegram X'da 200% kelyapti. Men o'zim 3 marta sinab ko'rdim, 3-uchalasida ham kod keldi SMS tarzida. Mana shunda ochinglar, maslahatim 100% keladi. Akademiyam programmada, Akademiyam Telegramda ham bunda ham 60% kelyapti. Videogramda ham 60% kelyapti. Sinab ko'ringlar, bularda ham o'xshaydi. Eng yaxshisi Telegram X. Mana shuni ochgan holda, keyin boshqa masalan messengerga o'tkazmoqchi bo'lsanglar, unga kod keladi, bilasizlar. Ya'ni nomer kiritsanglar, mana shu kod keladi. Kodni kiritgan holda messengerga, ya'ni messenger kira olsanglar bo'ladi. Masalan, Grab messenger, ya'ni Telegramga kira olsanglar bo'ladi. Hammasiga kirish iloji bor. Faqatgina mana shu Telegram X yuklab olasizlar. Birinchi marta kira olsanglar, amallab qolganlarga kirish muammo emas. Xullas, bugungi videomiz shu edi. Mana sizlarga video yoqdi deb o'ylayman. Shunaqa videolarni o'tkazmasdan ko'rishni xohlasanglar, videoga like bosinglar, kanalimga obuna bo'linglar. Xullas, sizlar bilan qisqa vaqt ichida Vildor YouTube kanali bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar.